Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar e'tiboringizga. Saraton hujayralarini o'ldiruvchi mahsulotlar haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Demak, sabzi beta-karotinni o'z ichiga oladi. U kuchli antioksidant bo'lib, hujayra membranalarini toksinlarning zararli ta'sirlaridan himoya qiladi. Va shu bilan saraton hujayralarining o'sish tezligini kamaytiradi. Shu bilan birga pishgan sabzi organizmni xom sabzidan ko'ra ko'proq antioksidantlar bilan ta'minlaydi. Asal. Natijalar shuni ko'rsatdiki, asalning ko'krak bezi saratoniga qarshi ta'sirini reklama va ishlab chiqarishda qimmatli bo'lgan preparatlar bilan solishtirish mumkin. Piyoz. Bu mahsulot tarkibidagi moddalar qon tomir devorlarini mustahkamlaydi va yallig'lanishga qarshi ta'sirga ega. Sarimsoq va zanjabil ham xuddi shunday xususiyatga ega. Axir azizlar aytishadi-ku, tabiatning o'zi tabib deb. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.